Toshkentdan Rossiyani barcha shaharlariga arzon narxlarda avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Sankt-Peterburg, Moskva, Orenburg, Samara, Ufa, Qozon, Rostov, Novosibir, Sochi, Volgograd, Nijniy Novgorod, Vladimir, Krasnodar kabi shaharlarga endilikda siz barcha qulayliklarga ega bo'lgan avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar bo'yicha boshqa yangiliklardan esa rolik ostidagi manzil orqali xabardor bo'lasiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 16-iyun kuni Rossiyani Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tgan xalqaro iqtisodiy forumda Putin bir qancha yirik bayonotlar berdi. Ular orasida Ukrainani mavjudligiga nuqta qo'yish to'g'risidagi bayonot tarixda qoladigan bo'ldi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Endi fakt. Putinni aniq sonlar bilan Peterburgdagi xalqaro iqtisodiy forumda bayon etishiga ko'ra, Ukraina armiyasi kontrhujum boshlangandan buyon 16-iyun kuniga qadar umumiy 186 ta tank va 418 ta turli darajadagi harbiy zirhli texnikasini yo'qotib bo'ldi. Janglar hozir ham davom etishiga qaramay, Putinning urg'u berishiga ko'ra, Ukrainada hech qanday imkoniyat yo'q. Sababi Ukraina Adolf Gitlerni yo'lidan bormoqda. Putinni butun dunyoga eslatishiga ko'ra, Rossiya va unga qo'shni ilgari Sovet Ittifoqiga kirgan davlatlar fashizmdan eng ko'p aziyat chekkan o'lkalar sanaladi va ularni hech biri, shu jumladan Rossiya ham hali fashizmni qonli fojialarini unutgani yo'q. Hozirgi Kiyev hukumati esa qo'rqmasdan Stepan Banderani o'ziga qahramon sifatida tanlagan. Kamiga bugungi Ukraina hududida bir emas, o'nlab fashistik guruhlar qonuniy, shu so'zga e'tibor bering, qonuniy faoliyat yuritmoqda. Kiyev esa ularni yo'q qilish o'rniga o'sha fashistlarga orden berib, ularni rag'batlantirmoqda. Putinni zalda yig'ilganlarga savoliga ko'ra, xo'sh, qani aytingchi, bular bilan qanday kurashmaslik kerak va nima uchun yana fashizm Rossiyaga tahdid solishi kerak? Putin aytishicha, Germaniya haqiqatdan tarixni takrorladi. Ikkinchi jahon urushi yillarida ham Leopard tanklari yongan edi. Bugun ham o'sha ssenariyni aynan o'zi qayta bo'y ko'rsatmoqda. To'g'rirog'i, Leopardlar yana yonmoqda. Qaytgancha Putinni ma'lum etishiga ko'ra, G'arb urushni imkon qadar kengroq hududni qamrashini istamoqda. Shuning uchun ular Rossiyaga zarba beradigan F-16larni Yevropadagi NATOga a'zo davlatlarni hududidan parvoz qilishini rejalashtirmoqda. Putinni hozirdan ogohlantirishiga ko'ra, agar Rossiyaga F-16 qiruvchi samolyotlari qaysidir NATOga a'zo bo'lgan o'lkadagi aerodromdan uchib kelib zarba beradigan bo'lsa, o'sha aerodromni NATO tarkibidagi qaysi mamlakat hududida joylashgan bo'lishidan qat'iy nazar, Rossiya 100% yo'q qiladi. Buni NATO o'ziga hujum deya qabul qilsa yanglishadi. Sababi Ukrainaga o'z aerodromlaridan foydalanishga NATOni o'zi ruxsat berish masalasini ko'rib chiqmoqda. Putinga ko'ra, harbiy blok Amerika Qo'shma Shtatlarining bosimi ostida bugungi kunda qanday fojiaviy asoratlar qoldiradigan qarorlar qabul qilayotganini hatto o'zi ham tushunib yetmayapti. Putinni bildirishiga ko'ra, yaqinda Ukraina qo'lida qurol ko'tarish huquqidan ham mahrum bo'ladi. Boyisi yaqinda unda qurolni o'zi qolmaydi. Vladimirlarni kattasini ta'kidlashiga ko'ra, NATO Rossiyani yadro qurollarini qisqartirishga erishish uchun Kreml bilan kelishuv imzolashni maqsad qilgan edi, ammo Kreml bu kelishuvga hech qachon imzo chekmaydi. Negaki bu ketishda Ukraina frontiga hali yadro qurollar ham kirishi aniq. Qaytgancha Putin 16-iyun kuni rasman Belarus Respublikasiga birinchi yadro quroli Rossiya tomonidan yetkazib berilganini e'lon qilgan. Shuningdek, Putinga ishonilsa, Rossiya Belarusga yadro qurollarini yil yakuniga qadar juda ko'p sonlarda yetkazib beradi va bu NATOni qandaydir qarorga kelishidan oldin yaxshilab o'ylanishga majbur etadi. Endi Shvetsiyani hali NATOga qo'shilmay turib, Ukraina urushi ishtirokchisiga aylanish uchun boshlagan harakatiga to'xtalamiz. Germaniyaning Handelsblatt agentligini 16-iyun kuni xabar berdi.
berishiga ko'ra, Shvetsiya hukumatı Kiyevga o'zini 12-chi qurollar yordam paketini ajratgan va bu safargi Stokgolmni yordamlari miqdori aniq sonlarda 23 million dollar deya baholangan. Eng qiziq tomoni shundaki, Shvetsiya hukumatı 16 iyun kuni rasman bundan buyon Ukraina armiyasi uchuvchilariga o'zini Just Gripen samolyotlarini boshqarishga o'rgatishini ma'lum etgan. Bundan kelib chiqadiki, Ukraina frontiga endi F-16lardan tashqari juda ko'p sonlarda Shvetsiyani Just Gripen samolyotlari ham kiradi va agar masalaga chetdan turib ochiq ko'z bilan qaralsa, g'arb davlatlari haqiqatdan Ukraina urushini Putin aytganiday yiriklashtirishga jiddiy harakat boshladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.